Nasibamiz bir joyda emas, sochilgan verda berda. Angsat pul topish, angsat ish yo'q hech qachon hech yerda. Kim uyinda, kim uzoqda, farqi yo'q hozir nerda. Yurgan yeringiz yorug', yo'lingiz ravon bo'lsin. Chet eldagi yurtdoshlarim, joningiz omon bo'lsin. Toza chiqqan mashindan birini olaman deb ketganlar. 2 etaj joyni zo'r qilib salaman deb ketganlar. Zo'r ish bo'lsa, onda bitta qolaman deb ketganlar. Niyatingiz size yo'ldosh, hamisha har on bo'lsin. Chet eldagi yurtdoshlarim, joningiz omon bo'lsin. Ofitsiantmi, robotchimi, поварmi ya sartarosh? Asosiysi halol ish bu, halol mehnat, halol osh. Mag'rur bo'ling, uyalmang hech, qaramasin yere bosh. Sizni g'iybat etganlar hasaddan yomon bo'lsin. Chet eldagi yurtdoshlarim, joningiz omon bo'lsin. Musofirlik oson emas, borib ko'rgan biladi. Oila, farzand, yurt sog'inchi qalbingizni diladi. Shukr qilsak, sabr qilsak, yaxti gullar keladi. Go'zal yashang, baxtli bo'ling, hayot farovon bo'lsin. Xorijdagi yurtdoshlarim, joningiz omon bo'lsin. Mehnatlar halol bo'lib, to'lib toshib kelinglar. Bir-birinden zo'r ajoyib bodli to'ylar beringlar. Mashin olib, joylar solib, ana ko'krak keringlar. Jasurbek yaxshi kunda sizlara hamroh bo'lsin. Chet eldagi yurtdoshlarim, joningiz omon bo'lsin. Hamisha yurtdoshlarimiz nerda bo'lishidan qat'iy nazar, joni omon bo'lsin, o'zlari sog' va salomat bo'lsin. She'rimiz yoqqan bo'lsa, like, podpisatsiya va uni yanındagi qo'ng'iroqcha yoddan chiqmasin. Yana nechik mavzularda she'r yozsak, yana nechik mavzularda ijod qilsak sizlarga ma'qul keladi. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.